Qoraqalpog'istonda uy sharoitida qo'lbola aroqlarni ishlab chiqarayotgan fuqarolar aniqlandi. Nukus shahri hamda Taxiatosh tumanlarida aniqlangan holatlar bo'yicha hozirda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Nukus shahrida departamentning Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi hamda Nukus vino zavodi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida 1989-yilda Nukus shahrida tug'ilgan fuqaroning qo'ldan uy sharoitida tayyorlangan aroqlarning har bir shishasini 18333 so'mdan sotayotgani aniqlangan va huquqbuzar ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Shundan so'ng ushbu alkogol mahsulotlarining ishlab chiqarish manbasini aniqlash tadbirlari o'tkazilgan va Taxiatosh tumanida ham 1968-yilda tug'ilgan fuqaro aroqning qo'lda uy sharoitida tayyorlangan Qalbaki aksiz markalar bilan markalangan aroq mahsulotlarining har bir shishasini 15 ming so'mdan sotayotgani aniqlangan. Ushbu fuqaro 132 dona aroqni jami 1 million 980 ming so'mga sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Operativlash davomida usul bo'atli shaxsdan jasomanzi ko'zdan o'tkazilganda bundan boshqa da alkogol o'yinlari bor ekani aniqlanib, ayqosat ratinda olindi. Usxalo jizasining departamentining Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi tarafidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 10 statyalar jinoyati qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.